Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim bro. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatishni davom eting. Sardor Gangster muxlislari uchun maxsus video. Sardor Gangster haqida so'nggi ma'lumotlar. Sardor Gangster Ehson Batlini uyushtirdi. Albatta Abduhalim bro barcha videolarni bitta joyga yig'di. Marhamat birgalikda ko'ramiz. Yig'lamang, opa, yig'lamang, xursand bo'ling, yig'lamang. Voy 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 voy. Do'stlar, mana Ehson o'ta qattiq bo'ldi Sardor Gangster nomidan, akalarimiz nomidan. Rahmat. Kutmaganmiz yarim kechasida mana ko'rsatinglar bu. Gapirma ko'rsa. Jonlari sog' bo'lsa, mana o'zimiz istorilarga ham, Instagramlarga ham hamma yoqib qo'yyapmiz. Padishga qilgan aka-opalarimiz jonlari sog' bo'lsin. Musofirda bo'lgan insonlar oilasini davrasiga eson-omon yetib kelsin. Mana shu efirni tashkillab bergan Sardor Gangsterga ham kattakon rahmat. Padishga qilganlar jonlaring sog' bo'lsin. 200 uji 20 kaga yaqinlashib ketdi uji. 200 qancha ham bo'pti? Bunu qancha yig'ildi o'zi obshi? Pastli bir 50 millionga yaqin yig'ilibdi-da. Qancha? Mana so'raymiz-da. Davom etamiz, davom eting. Sizlar nima desanglar, shu akalar sizlar nima desanglar, Faridun tog'im 132 ga mana sovg'a ham olib berishibdi. Sardor Gangster mana. Rahmat Faridun, rahmat. Rahmat. Hammalaringizdan kartalarga pul tushirganlar, duo qilganlar, sovg'alar tashlagan insonlar, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizni ishlaringizda Xudo rivojini bersin. Akalar, men o'zim to'g'risi juda ta'sirlanib ketdim. Shu qizchamizga kim nima yordam qilgan bo'lsa, hammasini Alloh ajrini beraversin. Bundan ham rivojlaninglar, bundan ham o'singlar. Bittadan gul tashlagan bu so'ylar ham bor-ku. Xudo xolisi ko'rasizlar, mana shu qizcham tuzalib ketadi. Rahmat. Rahmat Faridun aka, rahmat. Umumiy hisobda. Rahmat. 132 ga sovg'amiz tushibdi. Akalar, davom etamiz, to'xtamaganmiz. Rahmat. Mana shuncha inson yangi kirganlar, qo'llanglar. Kartangizda opajon bitta takrorlang, bitta takrorlang. Bitta takror shunday. 473 42 00 45 45 yok 75. Assalomu alaykum akalar, assalomu alaykum kuzatuvchilar, aziz qadrdonlar. Manzaraga Prosta baho berib olinglar manzaraga, necha o'g'lar. Qattiqmi? Havo ham nerealligiga bor. Qayerdaman o'zi topinglar-chi. Mana qo'lni kattaga yetkazib qo'yinglar, hebat qilmasin, chiqib mana bunday joylarda aylansin, o'zim pulini to'lab olaman. Kelib aylanib ketaman, kelinglar garajga do'stlar. Afsikay. Aytganday, kimamizda kapitani Azxon, aynan. Kapitan Nemo.